Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlarga muammolarni nega boshqalarga aytib bo'lmasligi haqidagi anglashlarim bilan bo'lishmoqchiman. Demak, hayotimizdagi yoqimsiz muammolar, yoqimsiz vaziyatlarni biz kimgadir aytganimizda, uni yechimini berolmaydigan insonga aytganimizda, u insonning energiyasi qo'shilib, muammomiz, vaziyatimiz yanada og'irlashadi. O insan ha sen de şunaqa mı, bu şunaqa böyle yaptım degani sarı sizni şahit ötken vaziyatınızın yükü yanayam ağırlaşıp gidiveradi. Bu yeçim emas albatta. Siz muammoyizning yeçimini qanaqa bo'lishini xohlashingizni yozib chiqishingiz kerak. To shu muammoni o'rniga siz xohlagan vaziyat kelguncha. Biz aslida nima xohlamasligimizni bilamiz, lekin nima xohlashimizni bilmaymiz ko'pincha holatlarda. Oilaviymi, turmush o'rtog'imi, farzandlar bilanmi, ish bilan bog'liqmi, pul bilan bog'liqmi, umuman farqi yo'q. Uni yechimini aytadigan insonni topib ayta olmasangiz, boshqalarga aytaversangiz, necha kishiga aytishingizdan qat'iy nazar, har bir insonni energiyasi, o'y fikri, achinishi qo'shilib, shu muammoingiz kattarib-kattarib og'irlashib ketaveradi. Siz o'rniga nima xohlayman? Shuni o'rniga nima xohlayman? Osongina savol. Nima xohlayman deb o'sha xohlashingizni yozib, har kuni yozib boraversangiz, siz xohlayotgan narsa hayotingizga kirib keladi. Endi ikkinchisi, bizni xafa qilgan insonlar, biz yoqtirmaydigan insonlar haqida juda ko'p muhokama qilamiz, g'iybat qilamiz. Sizni xafa qilgan insonni borib birovga aytganingizda u ham yechim bo'lmaydi sizga. Sizga savol, siz kimnidir yomonlayotganda, muhokama qilayotganda o'sha insonni o'ziga ayta olarmidingiz? Savolni o'zingizga bering har safar shunaqa qilayotganida. O'ziga ayta olamanmi? Agar o'ziga ayta olsangiz, boshqalarga aytishingiz mumkin. Aksariyat hollarda va doim o'ziga ayta olmaymiz biz. Bu ham muammoni yechimi emas. Bu qaytanga bizga kirib kelayotgan rizqni, pulni, barcha yaxshi narsalarni yo'lini to'sish hisoblanadi. O'sha inson qanaqa bo'lishini xohlardingiz? Balki sizda shu o'sha insonga o'xshash xislatlar bordir. Shu tomonlarni tuzatishingiz mumkin. Agar tuzatishni ham xohlamasangiz, minnatdor bo'ling o'sha insondan berilgan vaziyatdan. Sizga tez orada yaxshisi, o'sha inson bilan bo'lgan munosabat o'rnida yaxshi narsa kelishni boshlaydi. Biz minnatdor bo'lishni unutamiz, uni yomonlashga, qoralashga, ayblashga o'tib ketamiz. Bu juda ko'p hayotingizda juda ko'p narsalarga ta'sir qiladi. Agar hozir hayotingizda yaxshi narsalar kam yoki umuman yo'q bo'lsa, sog'lik, pul, oilaviy munosabatlarda kelishmovchiliklar bo'lsa, o'zingiz nimagadir tushkunlikda, depressiya holatida bo'lsangiz, orzular ushalmayotgan bo'lsa, eng asosiy sababini bilingki, muammolaringizni kimlargadir aytib yurishingizdan va odamlarni muhokama qilayotganingizdan kelib chiqadi. Bergan tavsiyamni bajarasiz degan umiddaman. Barchangizga omad tilayman. Sizlarni yaxshi ko'rib, Gulhayo Nasima.